inomarkachi akamizdan yana shedavor qo'ylarni zo'rini so'ragan akalarimizga demak qo'ylarni yana zo'rlaridan chiqarib boramiz o'tgan safar ulgurmagan akalarimiz bemalol bu safar ulgursangizlar bo'ladi qo'ylarimiz chunki anchagina serop bo'g'oz qo'ylarimizni inomarkalardan so'ragan akalarimiz o'tgan safargi chiqargan videomiz o'n olti minut ichiga sotilib ketgan qo'ylarimiz hamma akalarimiz telefon qilib manga ham u akamizga ham telefon qilib anchagina bezovta qilib qo'ydi bu qo'yqolarmiz demak e, aloqaga chiqsangizlar narxlari kelishtirib beriladi to'liq ma'lumotni berib o'tamiz kimgadir yosh bolaligi kerak bo'lsa yosh bolaligi kimgadir katta bolaligi kerak bo'lsa katta bolaligi demak hamma variantdan topsa bo'ladi bu yerdan yigirma oltita qoraquloq qo'yimiz orasiga bitta qo'chqor yosh bolalik qo'ylardan olaman degan akalarimiz bo'lsa uchtalik tuqqani ikkitalik tuqqani katta bolaliklaridan so'ragan akalarimizga katta bolaliklari ularni ham xuddi shunday ikkitalik uchtaliklari bor aloqaga chiqaverasizlar bularni narxlari kelishtirib beriladi assalomu alaykum qadrli youtube ishqivozlari va buxoro uz kanalini muntazam kuzatib boruvchi muxlislar qadrli obunachilar hafta kuniga seshanba ikki ming yigirma to'rtinchi yilning yigirma to'rtinchi sentyabr kuni bugungi videoroligimiz ya'na telegramdan kelib tushgan video rolik bilan davom ettiramiz ma'qul kelsa bitta bitta layk like, bosib qo'llab quvvatlab turasizlar degan umiddaman inomarkachi akamizdan zo'r qo'ylarni so'ragan akalarimiz ko'pchilik kutgan akalarimiz boredi chunki o'tgan safar video chiqarganimizga bu akamizni uyidan chiqargan videomiz o'n olti minut ichiga hamma qo'ylarimiz sotilib ketgan telefonni orqasi tinmadi dedilar akamiz demak yana yangi partiyasi tayyor bo'ldi bular uchun aloqaga chiqsangizlar bo'ladi bularni orasiga yigirma oltita qo'yimizni orasiga bitta qo'chqor o'n uchta uchtalik tug'adigani o'n ikkita ikkitalik tug'adigan qo'y qo'zlarimiz bor xullas akamizga aloqaga chiqasizlar narxlari bularni kelishtirib beriladi mana bu qo'chqorimizni olamaz degan akalarimiz urug'chilik uchun bu qo'chqorimizni olsangiz ham bo'ladi narxiga keladigan bo'lsak 6 million so'm narx aytilibdi, kelishtirib beriladi shaq qo'chqorlarimizni qo'ylarimizni yoshiga keladigan bo'lsak ikkinchi qo'rin uchinchi qoringa bo'g'oz tayyor bo'g'oz qo'ylarimizdan qaysi bo'g'oz qaysi ikkitalik tug'adi qaysi uchtalik tug'adi bu uchun aloqaga chiqsangizlar demak akamiz qaysini kimga e, ajratib ajratib beraveradi o'zi na qaysi uchtalik qaysi ikkitalik o'zi biladi akamiz shunga qarab ajratib ajratib beraveradi tayyor bog'oz qo'ylarga qiziqadigan akalarimiz bo'lsa bemalol aloqaga chiqasizlar yeb ichishiga sog'ligiga nashta tug'ishiga hammasiga akamiz o'zi garantiya beraveradi narxiga keladigan bo'lsak uch yarim million so'mdan narx aytilti kelishtirib beriladi dostavkasi o'zbekiston bo'ylab bu qo'ylarimizdan oladigan akalarimiz bo'lsa bemalol bularni orasiga mana bunaqa urug'chilik uchun qo'chqordan olib qo'shib qo'ysangizlar ham bo'ladi yoki bolalari kattaroq qo'ylarimiz bor ularni orasiga ham shu qo'chqorimizni olib qo'shib qo'ysangizlar demak bemalol zotini urug'ini anchagina ikkitalik uchtalik tug'adigan qo'ylarni zotini urug'ni anchagina ko'paytirib olsangiza ham bo'ladi narxi demak bularni uch yarim million so'mdan olibdimiga narxi aytilyapti qo'chqorni olaman degan akalarimiz olti million so'm qo'chqorimiz uni ham aytilish narxi ichiga demak o'zbekiston bo'ylab dastavkasi bor xullas hamma qo'ylarimizni oladigan akalarimiz optim oladigan akalarimiz bo'lsa ham bemalol aloqaga chiqsangizlar aytilgan puldan anchagina o'tib beramiz dedilar akamiz narxidan anchagina kelishtirib beriladi urug'chilik uchun qo'chqorimiz shisha qo'chqorlarimizdan yosh ya'ni bundan ancha yillar foydalansa bo'ladi qo'y qo'zlarimiza ham xuddi shunday ancha yillar foydalansangizlar bo'ladi bularni ebodaniga ham e'tibor qilinglar Bu astga keladigan bo'lsak 80 plus sakson besh plus chunki qo'ylarimiz anchagina yirik yirik ham e'tibordani zo'rroq ham yoshroq qo'ylarimiz yillar davomida qo'y qo'zlardan foydalanaman degan akalarimiz bo'lsa ikkitalik uchtalik qo'ylarni zotini urug'ini ko'paytiraman degan akalarimiz bo'lsa bemalol bu qo'ylarimizdan xarid qilsangizlar bo'ladi chunki o'tgan safargi chiqaorgan videomiz o'n olti minut ichiga sotilib ketilgan ancha akalarimiz telefon qilib bu qo'ylarimizdan yana bormi degan akalarimizga manga telegram orqali yozgan akalarimiz ham bor u akamizga ham anchagina telefon bo'ldi dedilar akamiz u uchun ham aloqaga chiqaverasizlar demak ona bolalardan so'ragan akalarimiz bo'lsa ona bolalardan ikki bolasi qo'chqor qo'yimiz ikkinchi qorin tug'ishi yosh qo'ylarimizdan ikki bolasi ham qo'chqor bu qo'chqorlarimiz kor, ham demak urug'qa tayyor variant yani hisoblanadi chunki onasiga teng bo'lib qolgan qolgan bu qo'chqorlarimiz ham narxiga keladigan bo'lsak demak o'n bir yarim million so'm narx aytila ikki bolasi ham qo'chqor иномарка qo'ylarimizdan yosh qo'ylarimizdan bundan ham ancha yillar foydalansangiz bo'ladi qo'chqorni отдельно olib boqaman degan akalarimiz bo'lsa demak bu qo'chqorlarimizni отдельно olib boqsa ham bo'ladi demak uchta bolaliklarga degan akalarimiz uchta bolasi ham urg'ochi demak bu uchtalik tug'adigan qo'ylarimizdan uchinchi qo'rin qo'yimiz demak uchinchi qo'ringa mana shunaqa uchta urg'ochi bola bergan qo'y qo'zlarimizdan narxiga keladigan bo'lsak u bir yarim million so'm narx aytilpi kelishtirib beriladi uchta bolasi ham qarib o'ziga teng bo'lgan qo'y qo'yzimizni bo'yiga qara e, keladigan bo'lsak demak e, inomarka qo'yimizni bo'yi sakson besh plyus hisoblanadi barlarimizni bo'yi sakson plyus chunki onasiga yaqin borib qolgan qo'y koyu qo'yzlarimizdan o'n bir yarim million so'm kelishtirib beriladi bolasi yirikroqga e, qiziqadigan akalarimiz bo'lsa demak tayyor bolalari ham uje noyabrga qo'chqorga tayyor bo'ladigan varianti bu qo'y qo'zimiz uchun ham demak aloqaga chiqsangizda bo'ladi Qora qoraquloq qo'ylarga qiziqadiganlar ikkitalik uchtalik tug'adigan qo'ylarga qiziqadiganlar bemalol aloqaga chiqaverasizlar uch bolali qo'y qo'zlarga qiziqadiganlar demak yosh bolaliklarga qiziqadiganlar bemalol bu qo'yimiz uchun ham aloqaga chiqsangizda bo'ladi narxi 6.5 million so'm narx aytlyapti ikkinchi qorin tug'ishi yosh qo'ylarimizdan demak bu qo'yimizni uchta bo'lsa ham qo'chqor narxi 6.5 million so'm narx aytilyapti kelishtirib beriladi aytilish narxining ichiga o'zbekiston bo'ylab dastavkasi bor ya'ni uy uylaringizgacha yetkazib beriladi rossiyaga yevropaga yurgan akalarimiz qaysi qo'yimiz sizga yoqsa o'shasini skrinshot qilib tashlasangiz demak o'sha qo'yimiz uylaringizgacha yetib boradi qoraquloq ishqibozlari bemalol bu akamizga aloqaga chiqsangizda bo'ladi bu akamiz ham narxlarini anchagina aytilgan narxdan o'tib beradi demak keyingisiga o'tamiz ikki bolasi ham urg'ochi yosh qo'ylarimizdan bundan ham foydalansa bo'ladi demak uchinchi qorin tug'ishi ikki bolasi ham urg'ochi, ikki bolasi ham qora qoraquluq toza tug'ilgan varianti qo'yimizni yirikligiga etvadaniga e'tibor qilaverasizlar demak yoqsa bu uchun ham aloqaga chiqsangizda bo'ladi narxiga keladigan bo'lsak 5,5 million so'm narx aytilyapti kelishtirib beriladi aytilish narxining ichiga demak o'zbekiston bo'ylab dastavkasi bor ya'ni uylarizgacha yetib boradigan qo'y koyu qo'zlarimizni ona bolani yosh bolaligiga qiziqadiganlar bemalol bu qo'yimiz inomarka qo'yimiz uchun ham demak aloqaga chiqsangizlar bo'ladi narxi besh yarim million so'm uchinchi qorin tug'ishi ikki bolasi urg'ochi xullas bu qo'yimizni ham kelishsa bo'ladi akamiz bilan qo'yimizni yirikligiga ham ebodaniga ham e'tibor qilasizlar haqqoniy mehr berib boqilgan bo'g'oz qo'ylarimiz ham xuddi shunday mehr berib boqilgan ona bola qo'ylarimizdan mehr berib boqilgan qo'ylarimizdan demak oxirgi videomiz e, to'rt bolali qo'ylarimizdan narxi sakkiz yarim million so'm narxi aytilyapti kelishtirib beradi barchalarigizga yoqimli prosmоtr tilayman